O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining 80 yilligiga bag'ishlab Xiva shahrida Xorazm Ma'mun Akademiyasi, Fanlar Akademiyasining Qoraqalpog'iston va Navoiy hududiy bo'limlarining anjumani hamda ilmiy ishlanmalari ko'rgazmasi tashkil etildi. Açılış marosimida O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi rahbariyati, Xorazm viloyat hokimligi vakillari, ilm-fan, ta'lim, ishlab chiqarish, qishloq xo'jaligi xodimlari va talaba yoshlar ishtirok etishdi. Bu yerda juda ham yoshlar ko'p. Hamma ma'ruzalar yosh olimlari ishlanmalarini muhokamasiga va kelgusida qiladigan ishlar rejasini tuzishiga qaratilgan. Men o'ylaymanki, o'tayotgan mana shu anjuman qilinayotgan ishlar, bundan keyin kelgusida rejalarni muhokama qiladigan juda chiroyli bir maydon bo'ladi. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, chet eldan kelgan mehmonlarimiz ham bor, o'zimizning mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan juda ko'p zabardast olimlarimiz ham bor. Shundan so'ng ishtirokchilar Xorazm Ma'mun Akademiyasi, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Qoraqalpog'iston va Navoiy hududiy bo'limlari olimlarining eng so'nggi innovatsion ilmiy ishlanmalari bilan yaqindan tanishdilar. Navoiy bo'limi yosh olimlari 20 dan ortiq o'zlarining innovatsion ishlanmalarini olib kelishgan. Mana shu ishlanmalarni namoyish qilyapti. Mana bu yerda bizda 5 ta tarkibiy bo'lim bo'lib 17 yo'nalish bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib borishadi yoshlarimiz. Muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan 2017 yilda tashkil etilgan Navoiy Fanlar Akademiyasi Navoiy bo'limi natijasida Navoiyda o'ziga xos bo'lgan olimlar maktabi yaratildi. Doktorantura tashkil bo'lgan. Bugungi kunda 28 ta doktorant bizni bevosita doktorantura ta'lim olishyapti. 4 ta stajyor tadqiqotchilarimiz bor. Undan tashqari mana shu keyingi 2 yilda 12 ta falsafa doktori, 1 ta fan doktori ilmiy darajasiga yoshlarimiz ega bo'ldi. Muxtasar aytganda, mazkur ko'rgazma ilm-fan va ishlab chiqarish integratsiyasini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan samarali chora-tadbirlardan biri bo'ldi.